tadbirkor bo'lish, biznes qilish, lider bo'lish bu erkaklarga xos narsa. O'shaning uchun agar ayol kishi shu yo'lni tanladimi, demak qanaqadir bunga juda mo'shni motivatsiyasi bor orqasida. Qanaqadir yo ota-onasiga qarashish kerak, yo bolalarini oyoqqa turg'izish kerak. Bilmayman, qaysidir joy bor, o'sha narsa qattiq motivatsiya beradi bu ayolga. O'shaning uchun kirgan bu yo'lga. U prosta tak kirmaydi ayol kishi, prosta tak pul ishlashim kerak deb ketmaydi. Agar o'zi uchun prosta pul nima deydi, menga ham bir qism kerak, o'shaning uchun biznes qilaman desa, bu noto'g'ri narsa. Biznes bu mashaqqat, bu katta ish, bu raqobat, bu uxlamaslik kechasi-yu kunduzi. Bu shuncha odamni nima deydi, oilalarni qozonni tervatishi bo'yniga olishlik, bu prosta tak kerak emas ayol kishiga. Lekin unga kerak bo'lsa bu ayollardan yaxshisi yo'q biznesda.